endilikda ta'lim krediti hammaga ham berilmaydi. 2024-2025 yil o'quv yilidan boshlab oliy va professional ta'lim tashkilotlarida tahsil olish uchun ta'lim krediti faqat kunduzgi ta'lim shaklida o'qiyotgan talaba va o'quvchilarga ajratiladi. Demak, sirtqi, kechki va boshqa ta'lim shaklida o'qiyotganlar ta'lim krediti ola olmaydi. Shu bilan birga, birinchi bosqich talabalariga ta'lim krediti to'lov kontrakt summasi miqdorida to'liq beriladi. Lekin ikkinchi va undan yuqori talabalarning o'rtacha bahosi 3 dan past bo'lgan taqdirda to'lov kontrakt summasining ko'pi bilan 80% miqdorida ta'lim krediti ajratiladi. Demak, yomon o'qisangiz, ta'lim kreditini ham kamroq olasiz. Ammo banklar o'z hisobidan boshqacha ta'lim krediti ajratishi ham mumkinligini esdan chiqarmaylik. Shuningdek, endilikda ta'lim kreditini olish uchun arizalarni ta'limkrediti.mf.uz va mygov.uz saytlari orqali topshirishingiz mumkin hisoblanadi. Huquq va majburiyatlaringizni bilib yashang va ushbu videoni ta'lim krediti kerakligiga yuborib qo'ying.